Ayollar uchun hidi eng uzoq turadigan atirlarning top 10 taligi. Bu atirlar terida kamida 8-10 soat, ba'zida undan ham ko'proq saqlanadi. 10-o'rin: Yves Saint Laurent Libre, eng chiroyli apelsin gulli hidlardan biri. Terida kamida 8 soat turadi. 9-o'rin: shirin murabbosimon atirgul hidli Parfums de Marly Delina. 8-o'rin: Yves Saint Laurent Mon Paris Intense. Juda shirin mevali atirgul hidli, ichida biroz pachuli bor, terida 10 soat saqlanadi. 7-o'rin: Montale Rose Musk, terida 12-14 soat turadi. Notalari atirgul, musk, jasmin. 6-o'rin: Prada Paradoxe, 9 soat turadi. 5-o'rin: Memo Marfa, kolleksiyangizdagi eng kuchli oq gulli hidlardan biri bo'ladi. 4-o'rin: Jean Paul Gaultier La Belle atiri, taxminan 12 soat saqlanadi. 3-o'rin: Louis Vuitton Stellar.